Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar. 7-mart sanasi bilan mana Qozog'istondan biza kutgan shu masxar yemlarimiz keldi. Mana holati. Shu holatda. Sifati yaxshi. Yodgorliklari ham o'ziga yarasha yaxshi, xudo xolisa. Juda ko'pchilik so'ragan edi, xudo xolisa. Hop, ertaga 8-mart sanasi bilan sotuvga chiqadi. Rasipno kelgan, qoplab yuklaymiz, xudo xolisa. Mijozlarimizga yuklash jarayonidan ham tashlab turamiz, xudo xolisa. Mana. Yana ham kimga kerak bo'lsa, bemalol kelishtirib qilib beramiz. Mana mahsulot xudo xolisa udar.